11 qism. O'zimizni butparast arablardan ustun deb bilardik. Bizning ilohiy kitobimiz bor derdik. Payg'ambarlarimiz haqida so'zlab berardik. Endi ular ham Alloh nozil qilayotgan kitobimiz bor deyishyapti. Xuddi Musoga Tavrot nozil bo'lganidek. Bu oxirgi payg'ambardir, boshqa payg'ambar kelmaydi. U butun insoniyatga yuborilgan deyishyapti. Musoning birodari ham payg'ambar bo'lgan, Muso payg'ambarga vahiy keltirgan farishta unga ham vahiy keltirgan. Ana o'sha so'nggi payg'ambardir. U butun bashariyatga yuborilgan. Adolat qilib gapir. Axir u to'g'ri gapirdi-ku. Uning gapi dinimiz va kitobimizdagi Allohning amriga muvofiq keldi. U bizga adolat qildi. O'sha bitigi orqali biz bilan musulmonlarni va Yasrib ahlini teng huquqli qildi. Huquqlarimiz ham bir xil, majburiyatlarimiz ham. Seni o'ziga teng bilgan odam adolatsiz hisoblanmaydi. Yahudiylarni o'shalarga teng ko'rishni o'zi adolatsizlik. Biz Allohning xalqimiz. Diningizga shubha qilishingizni istamayapman. Men sizlarning ilmliroqingizman. Kitobingizni ko'proq o'qiganman. U bo'yicha hukm chiqaraman. Shunday bo'lsa ham o'sha bitikdagi gaplardan juda ta'sirlandingiz. Shartlariga rozi bo'ldingiz. Biror narsaga kelishib, so'ng inkor etish dinimizdan emas. Yahudiylar orasidagi ichki kelishuvlarga rioya qilamiz. Boshqa millatlar bilan kelishuv bo'lmaydi. Ular bilan jonimizni, oilamizni, molimizni asrash uchungina kelishamiz. Imkon bo'lishi bilan kelishuvni buzamiz. Ular hayvonlarga o'xshaydi. Qarshilik qilishsa, ularni avrab tinchlantiramiz. Keyin bog'lab qo'yamiz. Dinni bunaqa tushunmayman. Bunday nidoni tushimda eshitgan edim. Uyg'onganimda buni Rasulullohga aytmoqchi edim. Endi Bilolning nidosini eshitib turibman. Abdulloh ibn Zayd al-Ansoriy ham shunaqa tush ko'ribdi. Rasulullohga aytibdi. Rasululloh bu haqqoniy tush debdilar. Vahiyga muvofiq kelibdi. Keyin Abdulloh Bilolga azon aytishni o'rgatibdi. Bizni shu ishga hidoyat qilgan Allohga hamd bo'lsin. Alloh to'g'ri yo'l ko'rsatmasa o'zimiz topmas edik. Bu masalada haq yo'lni ko'rsatgan Allohga hamd bo'lsin. Na sur, na qo'ng'iroq va na olovga ishimiz tushmadi. Tushingni Rasulullohga aytib ber, Alloh seni qo'llayapti. Xudo haqqi. Bu biz bilgan avvalgi Makka emas. Muhammad izdoshlari ketganini nazarda tutyapsanmi? Otalarimiz ham o'lishdi. Qabrlardan gul unib chiqsin. Bugungi vaziyatni ko'rmay o'lib ketishgani yaxshi bo'ldimikan? Yo yomon bo'ldimikan? Qavm ichiga adovat urug'ini tashlab o'lib ketishdi. Biror ish yaxshi yomonligini bilmay otalarimiz hukmiga havola qilar edik. Endi esa vaziyat chigallashib, murakkablashganda o'zimiz qaror qilishga majburmiz. Men hamon Muhammadga va uning diniga qarshiman. Nega qavmimizning bir qismi bizni tark etib, Yasribga ketganiga xafa bo'layapman?
qalbingning bir qismini yo'qotgandek his qilmayapsanmi? Musofir oilasini sog'ingandek ularni sog'inyapsanmi? U holda ertaga qavmdoshlarimiz bilan Yasrib ahliga qarshi qanday kurashamiz? G'olib bo'lsak, mag'lub bo'lishni yoqtirmayman, qanday qilib qavmdoshlarimizni yengganimizga xursand bo'lamiz. Mag'lub bo'lsak, yegan ichganim ham tatimay qoladi. Bu qanday adovat bo'ldiki, dushmanni yengib rohatlanmasang, mag'lub bo'lishni ham istamasang. Men hali ham o'sha fikrdaman. Voqelikdan kuchliroq dalil yo'q. Agar Muhammad chindan ham Allohning yo'lida bo'lsa, unga ziyon yetkaza olmaymiz. Uning dini g'olib bo'ladi. Bu uning haqqo'yligini isbotlaydi. Agar u yolg'onchi bo'lsa, uni yengamiz. Otalarimiz diniga ergashib pushaymon bo'lmaymiz. Demak, aytmoqchisanki, Muhammad to'g'ri yo'lda bo'lsa, unga ergashasan, agar yolg'onchi bo'lsa, undan xalos bo'lasan. Shundaymi? Xudo haqqi, odamga taskin beradigan juda to'g'ri fikr aytding. Ey muhojirlar va ansorlar jamoasi, qurollarni olinglar. Quraysh karvoni Shomdan qaytib kelyapti. Karvonda molingiz bor. Makkadan hijrat qilganingizda ular nohaq yo'l bilan molingizni o'zlashtirib olishgandi. Rasululloh molingizni qaytib olishingizni buyurdi. Shoyat Alloh sizlarni ne'matlantirsa. Qurollaring musulmonlar, qurollarni olib Rasululloh yoniga boringlar. Din ularni g'ururlantirib yubordi. Qurayshliklar molini osonlikcha berib qo'yishadi deb o'ylashyapti. Hoynahoy, hammasi o'lib ketsa kerak. Ilohim o'lib ketishsin. Quraysh biz qila olmagan ishni qilgan bo'ladi. Bu odamning sehri yo'q bo'ladi. Yasrib yana avvalgi holiga qaytadi. Yordam beringlar! Falokat! Falokat! Ey Quraysh ahli, yordam beringlar! Yordam beringlar! Falokat! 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 Quloq soling Quraysh jamoasi! Abu Sufyon karvonidagi mollaringizni Muhammadning izdoshlari olib qo'yishdi. Karvonni asrab qolishingiz dargumon! Falokat! Falokat! Endi qurollanmasangiz bo'lmaydi. Agar qo'rqoqlik qilsangiz, molingizni ham, arablar orasidagi obro'yingizni ham yo'qotasiz. Kun botguncha hamma urushga tayyor bo'lishi kerak. Kimda kim uzrli bo'lsa, o'rniga boshqa odam yuborsin. Quraysh jamoasi, molingizni Muhammadning izdoshlari tortib olishdi. Nima shovqin bo'layotganini tushundingmi? Qurollaning deyishyapti. Qurol? Otajon, dushman kim? Qadirdon do'stingiz. Rasululloh? Boshqa chora qoldirmadi. Abu Sufyon boshlab ketayotgan karvonga hujum qilibdi. Sizchi? Urushgani ketyapsizmi? Otangni qo'rqoq deb o'ylaganmiding? Kuch va quvvat faqat Allohdandir. Istaganingcha takrorlayver. Bu gaping seni kishandan qutqarmaydi. Birortasini o'ldirishingiz yo o'lishingizdan qo'rqayapman. Musulmonni o'ldirsangiz gunohga botasiz. Kofir holda bo'lsangiz do'zaxga tushasiz. Tezroq qamirlaylar. Sen ham tayyormisan? Albatta. Borma. Bani Mag'zum qabilasi boshqa yo'l bilan obro' topgani ma'qul. Men bilan Ikrima esa Muhammadni to'xtatish uchun boramiz. Sen esa Makkada qolib, shaharni Bakr ibn Kinonadan himoya qilasan. Bilasan, ular bilan adovatimiz bor.
Bu xabar kelguncha ular hujum qilishidan xavotirlanayotgandik. Agar Makka himoyasiz qolsa, ortimizdan zarba berishlari mumkin. Valitchi. Xizmatkorlarga aytdim. Qaytgunimcha sizdan xabar olishadi. Qaytmasangiz-chi? Tentak. Otangga shunday dalda berasanmi? Rasulullohni mag'lub etishingiz uchun haqqingizga duo qilishimiz kerakmi? Biz Rasulullohga g'alaba tilaymiz. Sizga esa hidoyat so'raymiz. Otajon. Otang ekanim hali ham esingdami? Jangga tayyorlanayotganingizni ko'rib qondoshlik hissiyotim kuchayib ketdi. Kishanlarimni yeching, otajon. Nega yechay? Siz bilan birga jang qilaman. Otangni laqqillataman deb o'ylayapsanmi? Shu paytgacha sizga yolg'on gapirganmanmi? Yolg'on gapirsam allaqachon kishandan xalos bo'lardim. Musulmon bo'la turib Muhammadga qarshi jang qilmoqchimisan? Agar bu din chindan ham haq din bo'lganda, uzoq vaqt kishand band bo'lmas edim. Endi jangga hozirlanayotganingizni ko'rib, qalbimda o'zgarish yuz berdi. Endi otamni va oilamiz shonini himoya qilishim kerak. Kuch va quvvat faqat Allohdandir. U nima deganini eshitdingmi? Sen nima deysan? Kuch va quvvat faqat Allohdandir deyman. Suf senga. Nodon, nega unga o'xshamaysan? Seni yo'ldan urgan odam yana avvalgi holiga qaytdi-ku. Men bu dinning haq ekanligini bilganimdan keyin musulmon bo'ldim. Endi bir o'zi dindan qaytaversin, u bilan ishim yo'q. Nega tayyorlanmayapsan, Abu Ali? Yoshim o'tib, semirib ketganman axir. Jang qila olmayman. Qo'rqyapsanmi? Shunchalik qo'rqib ketdingmi? Juda sos. Juda sos, Abu Ali. Xotinlarga o'xshab o'tiraver. Erkakligimni ko'rsatib qo'yaman. Ko'rasan. Ilohim bir yaramas seni o'ldirsin. Abdullohga ayt, tezroq kelsin. Qavmdan ortda qolmaylik. Hamma to'planib bo'ldi. U ko'nmadimi? Qo'ndirishga urindim, lekin qaysarlik qilyapti. Men seni qaysarroq deb o'ylagandim. Har kuni kutilmagan yangilik bo'lyapti. Abdulloh otasining yoniga qaytdi. Abu Jandal fikrini o'zgartirmadi. Hayronman. Ahira, qat'iy bo'lganini ko'rib xursand bo'laymi yo qaysarligidan xafa bo'laymi? Yerimizni himoya qilinglar. Qilichlarni ishga solinglar. Sharmandalikdan o'lim afzal. Qonga qon. Yeringizni himoya qiling. Sharmandalikdan o'lim afzal. Sog' salomat qayting, Udba ibn Rabiya. Salomat qayting, Valid ibn Utba. Salomat qayting, Shayba ibn Rabiya. To'xtanglar, Quraysh ahli. Abu Sufyondan xabar olib keldim. Qanday xabar olib kelding? Men Abu Sufyonning choparıman.
karvon ham undagi mollar ham omon qolganini xabar qilmoqchiman. Sizlar molingizni himoya qilish uchun yo'lga chiqqan edingiz. Qaytinglar. Gapini eshitdingizmi? Bu safar karvon omon qolibdi. Yana omon qolishiga kafolat bormi? Yo bundan keyin Shomda tijorat qilmaysizlarmi? Xudo haqqi. Badrga yetmaguncha qaytmaymiz. 3 kun o'sha yerda tunaymiz. Tuyalarni so'yamiz, ovqat tarqatamiz, sharob quyamiz. O'yin kulgu qilamiz. Barcha arab qabilalari jangga qanday borishimizni eshitadi. Keyin doim bizdan qo'rqib yurishadi. Olg'a! Badr, hijriy 2-yil. Qurayshliklar o'g'lonlari bilan kelishyapti. Biz faqat karvonni to'xtatish uchun kelgan edik. Katta urush bo'lishini bilmagandik. Bilsak qolgan odamlarni ham olib kelardik. Ular quduq yoniga joylashibdi. Agar bu ish cho'zilsa chanqaymiz. Nega cho'zalar ekan? Ertaga tugaydi. Ey xudo, qarindoshlikni uzganlarni yo'q qil. Balki birortasi borib ularning sonini bilib kelar. Abdulloh ibn Suhayl, sizning o'g'lingiz Abu Yazid nima qildi? Muhammad tomonga qochib ketdi. Endi unga yeta olmaymiz. Uni gapini eshitdingmi? Bo'lar ish bo'lgandan keyin mendan nima istaysan? O'g'lim juda yaxshi chavandoz, hech kim unga yeta olmaydi. O'g'ling seni aldashga muvaffaq bo'ldi. Demak, avval boshdan shu maqsadda bo'lgan. Ko'ksini yorib, qalbini ko'rishim kerak edimi? Dilidagini qayerdan bilaman? Qat'iyatli o'g'lim Abdulloh o'zgarmasligini bilishim kerak edi. Men yoqtirmagan ishda qat'iyatli bo'ldi. Sening o'g'ling ham u yerda, mening o'g'lim ham o'sha yerda. Farzandlarimizni bir-biriga dushman qilib nima foyda ko'rmoqchimiz, hayronman. Xuddi o'z burnini kesayotgan odamga o'xshaymiz. U Abdulloh ibn Suhayl. Abdulloh yaxshi odam. Abdulloh, seni ulardan qutqargan Allohga hamd bo'lsin. Rasululloh bilan birinchi jangda ishtirok etish nasib qildi. Jigaring Abu Jandal qayerda? Ko'zimga ko'rinma, ko'rishni ham istamayman. Uzoq vaqt birga o'tirganimizdan keyin haydayapsanmi? Kishanlarni senga qoldiryapman-ku. Ozod bo'lishni istamaysanmi?
Endi ozod bo'lmayman. Sen esa ishonchimni poymol qilding. Men haqimda shunday fikrda ekansan-da. Rasulullohning mushriklarga qarshi ilk jangida uzotga yordam berish imkonini boy bergim kelmadi. Qabilamiz bilan chiqib musulmonlarga yaqinlashganda u tomonga o'tib olmoqchimisan? Otamga qarshi kurashasanmi? Mushriklarga qarshi. Sen-chi? Nima qilmoqchisan? Men bilan ketasanmi? Jangda otamga duch kelsam nima qilaman? Yoki otam birodarimni o'ldirganini ko'rsam-chi? Yo birodarim otamga qarshi qilich ko'tarsa-chi? Yo'q. Bunday narsani ko'rishga toqat qila olmayman. Shu ahvolimda sabr qilaman. Alloh madad berishini kutaman. Gapir, nimani ko'rding? 300 kishi ekan, nari berisi bilan. Qo'shimcha lashkar yoki alohida yordamchi kuchlar ko'rmadim. Lekin bizni katta balo kutayotganini ko'rdim. Ular o'limdan qo'rqmaydigan ko'rinadi. Ularning qo'lidagi qilichidan boshqa hech qanday himoyasi yo'q. Ulardan biri bizni o'ldirmasidan, ularni o'ldira olmaymiz. Ikki tarafdan bir xil miqdorda odam o'lsa ham, bu biz uchun katta yo'qotish bo'ladi. Endi o'zingiz qaror qiling. Yaramas bola. Bizni qo'rqitmoqchimisan? U ko'rgan narsasini aytdi. Rozgoy bo'lsa aybdormi? U ko'zi bilan ko'rmagan. Qo'rquv ko'zi bilan qaragan. Xudo haqqi qo'rqoq emasman. Ertaga bunga amin bo'lasiz. Ey Quraysh ahli! Xudo haqqi, Muhammadni tarafdorlariga qarshi jang qilib foyda ko'rmaysiz. Agar g'olib bo'lsak, jangdan keyin bir-birimizga nafrat ko'zi bilan qaray boshlaymiz, chunki bir-birimizning qarindosh urug'imizni o'ldirgan bo'lamiz. Odamlarni ortga qaytar, meni aytdi de. Muhammadni boshqa arablarga qo'yib beraylik, agar uni o'ldirishsa niyatingizga yetgan bo'lasiz. Agar unday bo'lmasa, jang qilmaganingiz uchun u sizlarni hurmat qiladi. Aslo qaytmaymiz. Muhammad bilan o'rtamizdagi masala hal bo'lmaguncha qaytish yo'q. Sen men bilgan Udba emassan. O'g'ling Muhammadni safida ekanini o'ylayapsan. Ertaga urush boshlagudek bo'lsa, o'g'lini o'ldirib qo'yishingizdan qo'rqyapti. Qo'rquvga tushib bo'lmag'ur gaplarni aytyapti. Shuning uchun Muhammadga qarshi kurashdan qaytaryapti. Sen menga shunday deyapsanmi, Abul Hakam? Ertaga ko'rasan, kim qo'rqoqligini bilib olasan. Menmi, yo senmi? Abul Hakam shunaqa. U mag'zun urug'idan. Otang o'lgandan keyin u senga bosh bo'ldi. U bilan faxrlanmayman. Nega sen jangga chiqding? Bu nima deganing? Hamma bilan chiqdim. Masalan, men Abu Sufyon karvonidagi molimiz uchun chiqdim. Men kambag'alman. Amakivachcham Safvon ibn Umayya bo'lmasa ochdan o'lardik. Men shunchaki qavmimdan ajralmayman. Muhammadga ergashganlar ham qarindosh-ku. Ular qavmimdan chiqishdi. Ularni ketishga majbur qilishdi. Hozir odamlar o'z molini asrash uchun kelishdi. U yerda seni moling yo'q. Allohning rasuli, siz Robbimizga duo qilganingizdan so'ng, Alloh o'z va'dasini bajarishiga shubha yo'q.
Ilohim, qarindoshlik rishtasini uzganlarni, yolg'on din o'ylab topganlarni yer bilan yakson qil. Allohning rasuli aytdilar, bugungi shiorimiz Alloh yagona. Alloh yagona. Alloh yagona. Alloh yagona. Alloh yagona. Otamni qaranglar. Doim urushdan qaytarib tinchlikka chaqirardilar. Endi amakim va akam bilan jangni boshlab bermoqchilar. Kuch va quvvat faqat Allohdandir. Ey Muhammad! Bizga bas kela oladigan maydonga chiqsin. Munosib raqiblar. Alloh yagona. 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 Alloh yagona.
Otajon! Alloh seni xor qildi, Allohning dushmani. Qanday qilib xor qildi? Qavmdoshi qo'lida o'lish sharmandalik emas. Aytchi, kim g'olib bo'lyapti? Alloh va uning rasuli hamda musulmonlar. Yo'q, bugun balandlikka ko'tarilding, qo'y boqar. Alloh yagona. Alloh yagona. Asir oling, pul beraman. Meni pulga asir oling. Asir oling, pul beraman. Yaramas Umayya ibn Xalaf. Endi seni sog' qo'ymayman. Asir olsang, pul beraman. Seni tirik qo'ymayman. Alloh yagona. Alloh yagona. Chekinamiz. Chekinamiz. Alloh yagona. Chekinamiz. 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 Alloh yagona. Yevazimga pul berishadi. Men Valid ibn Valid ibn Mug'ayraman. Makkada bizdan badavlat oila yo'q. Alloh yagona. Alloh yagona. Alloh yagona. Alloh yagona. Yuringlar. Rasululloh asirlarga yaxshi muomala qilishni buyurdilar.